yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash uchun 5 tashabbus olimpiadasi ommaviy kitobxonlik, sport, madaniyat, intellektual salohiyat va san'at yo'nalishlarida o'z qobiliyatiga ega yoshlarni yuzaga chiqarishga xizmat qilib kelmoqda. Loyiha doirasida keng qamrovli tanlovlardan biri esa Respublika yoshlar ovozidir. O'zining har bir mavsumida yangi chehra va ovozlarni sahnaga olib chiqayotgan tanlovning 2024-yildagi bosqichi ham davom etmoqda. Sudan kötardım köze, köze de altın boze. Kuzey kuzey kolunda, yalana bobo yalla. Kuzey kuzey kolunda, yalana bobo yalla. Çuponlardan ayran, güzellerden rayko. Har bir yo'nalishda iqtidorlilarni saralash imkonini berayotgan tanlovning sektor bosqichi. Bizning manzil esa Surxondaryo viloyatining janub gavhari sanalgan Termiz shahri. Manzilda jarayonlar avjida. Bu yerda shaharning 1-chi va 4-chi sektoridan jami 87 nafar yosh o'z omadini sinab ko'rish maqsadida kelgan. Bor bo'lsam chamanimdir, o'lsam kafanim. Mangu berdilik menga taqdiri azal. Yo'qolgan bizsiz yomg'ir bo'lib cherti boynamni qona muzra boqqan ser xabas o'sha sezmadi mo qayillar bilan bahor bo'yin taratgan sochlarimni to'rtlab mayin meni har yo'q hayron taratgan. Har bir ishtirokchining o'ziga bo'lgan bahosi yuqori. Boisi ular mahalla bosqichida ham raqiblarini ortda qoldirishgan. Biroq bu galgi bahslar ancha mushkul kechishi tabiiy. Jonli ijrodagi taronalarni kuzata turib, ana shunday xulosa berishingiz mumkin. Zamon, zamon, zamon. Men akademik xonandachilik bo'yicha 5 yildan beri shug'ullanaman. Undan tashqari men 6 yildan beri fortepianoga qatnashaman. Hozirda men 5 tashabbus yoshlar ovozida qatnashib kelyapman. Ishtirokchilar ko'p, lekin men keyingi shahar bosqichiga o'tish uchun astoydil harakat qilyapman. Iqtidorlarni ko'rsatish uchun juda ham yaxshi imkoniyat. Prezidentimizga juda katta rahmat. Bunaqa konkurslardan, tanlovlardan ko'proq bo'lsin. Biz ham qatnashib kelamiz. Hududdagi 2-chi sonli bolalar musiqa va san'at maktabida tashkil etilgan jarayonlarda 10-15, 16, 22 va 23, 30 yosh toifasidagi iste'dodli yoshlar baxshichilik, an'anaviy ijro, opera hamda estrada yo'nalishlarida o'zbek va jahon durdonasidagi asarlarni kuylashdi. Ishtirokchilarning yoshidan qat'iy nazar, ularning iqtidori birinchi navbatda diqqat bilan kuzatildi. Kichik guruhdagilar esa ijrolari bilan kattalarni ham ortda qoldirishdi. Dilnoza Lazizova qo'liga do'mbirasini olib xalq og'zaki ijodining o'lmas durdonalari terma dostonlarni kuyga solib aytayotgan bu ishtirokchi e'tiborimizni o'ziga jalb qildi.
Men Bezato festivalida o'tgan mavsumda ham viloyat bosqichiga yetib borib, birinchi o'rinni qo'lga kiritib kelganim. Men do'mbira chalishni, termaya dostonlarini maromiga yetkazib turib ayta olaman. Bugungi bosqichda ham o'zimga bo'lgan katta ishonch bilan qatnashyapman va yurtboshimiz bergan ishonchni ham oqlay olaman. Surxonning bayram tantanalari termayi dostonlarsiz o'tmaydi. Shuning uchun ham sektor bosqichida baxshilar ancha faol. Hududda maysara baxshini ham ko'pchilik yaxshi tanishadi. Ushbu yo'nalishga bolalikdan qadam qo'ygan bu qatnashchi ko'plab shogirdlarni tayyorlab kelmoqda. Bugun esa u ham shogirdlari bilan birgalikda o'z yosh toifasida omadini sinab ko'rib, tanlovning respublika bosqichida Surxonning o'ziga xosligini baxshichilik yo'nalishida ko'rsatib berishni maqsad qilgan. Yurtboshimiz tomonidan o'tkazilib kelinayotgan yoshlar ovozi ko'rik-tanlovi ham har bir yo'nalishda bir juda ham bir iqtidorlarni kashf qilyapti. Bugungi sektor bosqichi ham juda ham ko'tarinki ruhda davom etyapti. Ayniqsa yoshlarda bo'lgan shijoat, energiya bir yaqqol namoyon bo'lib turibdi. Albatta Surxondaryomizning tanlovlari baxshilarsiz o'tmaydi. Bugungi kunda ham baxshilik yo'nalishi bo'yicha yangidan yangi iqtidorlar terma dostonlarni kuylab, mahorat bilan ijro qilishyapti. Respublika baxshilik san'atiga ixtisoslashtirilgan maktab-internatda ham o'z faoliyatimni olib boryapman va 10 dan ortiq shogirdlarni yetishtiryapman. Bugun bu tanlovga shogirdlarimiz bilan birgalikda ishtirok etyapmiz. Terma va dostonlarimizni ijro qilyapmiz. Har bir ota-ona o'zini farzandini yaxshi yutuqlarga erishishini xohlaydi. Shu o'rinda men ham juda ham umid qilyapman. O'zimning o'g'lim Hakimov Javohir ananaviy xonandalik bo'yicha yo'nalishida qatnashib, yaxshi ishtirok etdi. Kutyapman yaxshi natijalarni. Yurtboshimiz tashabbusi bilan o'tkazilayotgan bu ko'rik tanlovda yoshlar hozir ko'rib turibman, ko'zlarida quvonch, shiddat, san'atga bo'lgan ishtiyoqi shuni namoyonda bo'lyapti-da. Men ularni ko'rib, ruhlanib, xursand bo'lib ketyapman. Mana shunaqa ko'rik tanlovlar juda ham ko'plab bo'lishini, mana bu yoshlarimizga kuch berishini juda ham xohlardim. Ishtirokchilarga mikrofonning ham keragi bo'lmadi. O'z ovozining jarangdorligi bilan zalga sokinlik bag'ishlab tomoshabinlarni o'ziga qarata oldi. Bu tanlovga birinchi marta qatnashdim. O'ylaymanki, bu tanlov juda ham iqtidorli yoshlarimizni ochib berishga katta xizmat qilmoqda. Biz yoshlar bu narsalardan juda ham xursandmiz va bugungi sektor bosqichida men Mozartning Sehrli nay operasidan Tum malikasi ariyasini ijro etdim. O'ylaymanki, jurilarimizga yoqdi ijroyim. Quvonchbek O'ktamjonov ham opera yo'nalishida g'oliblikka da'vogarlardan. U o'zining ijodidagi murakkablikni yengishda ustozining hissasi katta deb biladi. Bu qatnashchi sahnadagi ijrosidan esa mamnun. Men bu operani aytishda muhim narsalar bu diapazon, staccato, operani tushunish, sulxovoy ko'p ishlar bo'yicha ishlab o'raman. Prezidentimiz tomonidan ko'p iqtidorlarni kashf etayotgani uchun alohida minnatdorchiligimni aytaman. Human after all, you're only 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 human after all, you're
hamma hayajonda. Sarhisob qilinadigan fursat yetdi va hakamlar hay'atining xulosasiga ko'ra 36 nafar yosh aprel oyining 1-10 kunligida o'tkaziladigan shahar bosqichiga ishtirok etish huquqini qo'lga kiritdilar. Biz esa hududlardagi sektor bosqichiga yakuniy mezbonlik qiluvchi manzil Farg'ona sari yo'lga otlandik.